Eng yaxshi ko'rgan ovqatingiz? Moshova. Okey, aynan o'sha moshovani oyingiz bilan bir xil qilib retsepti qanaqaligini aytib bera oladigan bo'lsangiz, qo'limdagi so'g'i sizniki bo'ladi. Xo'p, birinchi yog' solinadi. Aha. Keyin go'sht solinadi, piyoz solinadi. Piyoz. Kartoshka sabzi solinadi. Keyin suv solinadi, mosh solinadi. Keyin oxirrog'ida guruch solinadi. Bo'ldimi? Hozir endi oyingizga telefon qilib turib, ulardan xuddi shu narsani so'raymiz. Allo. Alo. Oyi, moshovaga nimalar solinardi? Ketma-ketligida aytib yuboring. Shu go'sht bilan piyoz qovurib solasiz. Keyin mastovaga nima solsangiz shuni solasiz. Uni solgandan keyin moshni yuvib solasiz. Keyinchi Keyin oxirida pishayotganda guruch solasiz. boshidan ayting, yog' solinadi. Yog' solasizlar, keyin go'sht solasiz. Sabzi. Keyin shu sabzi kartoshka solinadi. Shu kartoshka bitta kartoshka sabzi. Xo'p, rahmat. Okey, ovqatni suv qilib yotlab olganingiz uchun ham qo'limdagi sovg'a sizniki. Ochib ko'rishingiz mumkin. Faqat to'xtang. Bundan oldin bitta gap aytishim kerak. Agarda bu video naqd 50 ming like yig'adigan bo'lsa, keyingi safar biz sho'rvani shotda tayyorlaymiz. Shuning uchun xosroq like bosib qo'yinglar. To'xtang, nima bordi bo'lyapsiz? Fotosidagi rekord topdim shekilli. Rahmat. Sog' bo'ling, charchang.